buxoro davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakulteti 523 yuz guruh tolibi ismoilv muhammad tomonidan tayyorlandi ushbu videoni tayyorlashda yaqindan yordam bergan buxoro davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakulteti o'qituvchisi otabek asrorovich rajabovga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bugungi mavzuimiz og'iz boshlig'i siliq qavatini patologik o'zgarishlari, zararlanish morfologik elementlari og'oz boshlig'i shilliq qavatini zararlanishlari og'iz boshlig'i shilliq qavatining zararlanishi uning relyefi rangi butunligini buzilishi bilan ifodalanadi shilliq qavat kasalliklarini tashxislashda ayniqsa epiteliyni degenerativ jarayonlarini farqlay bilish katta ahamiyatga ega spangioz g'ovaklik simon qavat hujayralari orasida suyuqlik yig'ilib qolishi suyuqlik to'planib borib hujayralar orasidagi or protaplazmatik ko'prikchalarni uzadi va hosil bo'lgan bo'shliqlarni to'ldirib pufakchalar yuzaga kelishiga olib keladi spangioz ushbu rasmda biz spangiozni joylashishini uning kistologik tuzilishini ko'rishimiz mumkin ballonlovchi degeneratsiya tikan simon qavat hujayralari orasidagi bog'lamlar uzilib hujayralar hosil bo'lgan eksudatda alohida yoki guruhlar holada joylashib ballon ko'rishini oladi akantolis va akanto akantolis tikansimon qavatnig degenerativ o'zgarishlari bo'lib hujayralar aro protoplazmatik ko'prikchalarni yemirilib ketishi bilan ifodalanadi akantoz tikansimon qavat hujayralarini kattalashib ketishi hisoblanadi bu rasmda biz akantozni labda qizil lab hoshyasida joylashishini va o'ng tarafdagi rasmda esa gistologik tuzilishini ko'rishimiz mumkin ushbu rasmda biz akantolisni qizil qızır... lab hoshyasi orqa qismida joylashgan dahlizni ichki iç, qismida ko'rishimiz mumkin keratozli giper keratoz hujayralarni alohida hujayralarni haddan tashqari muguzlanishi yoki muguz qavatini ko'chib tushishi buzilish natijasida ortiqcha shoxlanish hisoblanadi parakeratoz tikansimon qavat yuza hujayralarini chala muguzlanishi bilan ifodalanadigan shoxlanishning buzilishi

mustaqil ravishda paydo bo'lgan birlamchi va birlamchi elementlarni o'rnida paydo bo'lgan ikkilamchi elementlardan farq qiladi undan tashqari zararlanishni monomorf ya'ni bir turdagi birlamchi elementlardan tashkil topgan va polimorf har xil turdagi birlamchi elementlardan tashkil topgan shakllari ajratiladi shu bilan birga bir elementni o'zi rivojlanish davrida turli ko'rinishlarga ega bo'lishi mumkin bu soxta polimorfizm pəfila... deb ataladi ushbu rasmda biz papillamatozni yumshoq tanglayda joylashishini va g'ildoqda joylashishini ko'rishimiz mumkin morfologik elementlari ushbu rasmda biz morfologik elementlarni bir biridan farqlarini ko'rishimiz mumkin bilamizki birlamchi morfologik elementlar va ikkilamchi morfologik elementlar bir biridan ajratiladi bularning o'zaro ajratilishini asosiy sababi birlamchi morfologik elementlar dastlab hosil bo'ladi va ularning asorat natijasida ikkilamchi morfologik elementlar hosil bo'ladi biz birlamchi morfologik elementlarni katta ikkita guruhga ajratamiz birinchisi infiltrativ ikkinchisi eksudativ turlarni o'z ichiga oladi infiltrativ turlari o'z ichiga gə hech qanaqa suyuqliklarni ya'ni katta sisternalarni va yoki idishga o'xshash shakl shaklli hosilalarni o'z ichiga olmaydi bular dog' pigment tuguncha tugun va do'mboqchalardan iborat eksudativ shakli bo'lsa pufakcha pufak yeringcha kista va qavarchiqlardan iborat birlamchi morfologik elementlar shakllanganidan so'ng ikkilamchi morfologik elementlar agar jarayon davom etaversa hosil bo'ladi bularga quyidagilarni misol qilib ko'rsatishimiz mumkin bular eroziya afta chandiq tangacha qaloq yoriq absess atrofiya pigmentatsiya gematomalarni misol qilishimiz mumkin bo'ladi ushbu slaydda biz birlamchi morfologik elementlarni ya'ni ularni infiltrativ shakllarini ko'rishimiz mumkin dog' og'iz bo'shlig'i shilliq qavati rangini o'zgarishi ko'rinishi turlicha yiring yirik va mayda targqoqva chegaralangan buun va noturg'un not bo'lishi mumkin turg'un va noturg'un bo'lishi mumkin dog'ga uni paypaslab aniqlab bo'lmasligi xosdir dog'larni tomirli va shilliq qavatda bo'yovchi moddalar to'planishi natijasida kelib chiqadigan pigment turlari farqlanadi tomir dog'lari yalliqlanish va turli intensivdagi intensivlikdagi qizil tusda bo'lib qo'l bilan bosilganda yo'qolib bir ozdan so'ng yana paydo bo'ladi ko'plab joylashgan va mayda ko'rinishdagi dog'lar radiola yiriklari eritema deb ataladi yuzda joylashgan tomirlarni yallig'lanmasdan turg'un kengayishi yoki undagi o'smalar hosil bo'lishi natijasida kelib chiqargan dog'lar teliangetaiyalar deb ataladi teri va shilliq qavatdagi dog'lar ulardagi tomirlar devori butunligini buzilishi yorilishi o'tkazuvchanlikni oshishi oqibatida kelib chiqishi mumkin bu gemoragik dog'lardir bunday dog'lar bosganda yo'qolmaydi va paydo bo'lgan muddatiga bog'liq holda turlicha tusga ega bo'ladi nuqtasimon gemoragiyalar petixiyalar deb ataladi ko'plab may mayda ko'rinishdagi purpuralar yiriklari esa ekhimatozlar deb ataladi pigment Dischromatik dog'lar melanin pigmentini ko'payishi yoki kamayishi ba'zan umuman bo'lmasligi natijasida kelib chiqadi birlamchi morfologik elementlar infiltrativ shakli tuguncha akantoz hisobiga paydo bo'ladigan shilliq qavatdan ko'tarilib turuvchi boshliq xusus hosila hisoblanadi uning yuzasi yassi, konus va shar shaklida bo'ladi chekkalarida esa yumaloq va poligonal shaklda bo'lishi mumkin rangi va konsistensiyasi turlicha bo'ladi kattaligi tariq donachasiday va undan katta bo'lib ular o'zaro qo'shilib ketishi natijasida pilitchalar hosil bo'lishi mumkin tugunchalar o'zidan keyin iz qoldirmay bitib ketadi birlamchi morfologik elementlar infiltrativ shakli tugun shilliq osti qavatdan boshlanib keladigan zich hosila hisoblanadi kam og'riqli zich yumaloq shakldagi homila holida paypaslanadi rivojlangan sari u kattalashib shilliq qavatdan ko'tarilib boradi tugunni yaralanishi va yiringlashish ehtimoli bor ushbu rasmda biz tugunni ko'rishimiz mumkin do'mboqcha bo'shliqsiz infiltrativ hosillar bo'lib shilliq pardadagi hamma qavatlarni o'z ichiga oladi va shilliq parda yuzasidan ko'tarilib turadi odatda to'p to'p bo'lib joylashadi va tezda yemiriladi uni o'rnida granulyatsiya va vegetatsiya bilan qoplangan yarali yuzalar hosil bo'ladi birlamchi morfologik elementlar eksudativ turlari pufakcha suyuqlikni chegaralangan bo'shliq ichida to'planishi natijasida paydo bo'ladigan bo'shliqli element tikonsimon qavatda joylashib uni tubi türücü, Fragça, mm bulub, va shilliq qavat yuzasidan ko'tarilib turuvchi qopqoq farqlanadi qopqog'i mexanik ta'sir oqibatlarida tezda yoriladi pulakcha ikki millimetrgacha hajmda bo'ladi pufak bo'shliqli hosila bo'lib pufakchadan katta hajmi va suyuqlikni epiteliy ostida ham to'planishi bilan farq qiladi suyuqlik faqatgina epiteliy ichida joylashsa uni qopqog'i tikansimoq qavat hujayralardan tashkil topgan bo'ladi va shu sababdan ular tez yoriladi epiteliy osti pufagining qopqog'i esa pishiq bo'lib bir necha kun davomida saqlanib turadi yeringcha yering bilan to'lgan bo'shliqli hosila kista ichki tomon epiteliy bilan qoplangan biriktiruvchi to'qimali parda bilan o'ralgan bo'shliqli hosila qavarchiq so'z hosila bo'lib so'rg'ichsimon qavatni o'tkir chegaralangan shishish natijasida yuzaga keladi u shilliq qavatdan ko'tarilib turib hajmi nol ikkidan bir bir yarim santimetrgacha bo'lgan yassi oqish yoki qizg'ish ko'rinishiga ega bo'ladi ekzogen va endogen kelib chiqishga ega hisoblanadi ikkilamchi morfologik elementlar eroziya epitelning yuza qismini butunligini buzilishi chandiq qoldirmay bitadi afta epitelini chegaralangan nekrozi bo'lib sarg'ish kulrang tusga va yumaloq shaklga ega hajmi nol ikki nol besh santimetr va undan katta atrofi qip qizil yallig'lanish gardishi bilan o'ralgan bo'ladi chandiq qoldirmay bitadi chandiq differentsiallashgan to'qima o'rnini biriktiruvchi to'qima bilan qoplanishi ba'zi birlamchi va ikkilamchi elementlar o'rnida paydo bo'ladi tangacha shoxlangan epitelini ko'chib tushayotgan plastinkalaridir ushbu rasmda biz stomatitni avtozniy stomatit medikamental stomatit aftani tanglay yoyida joylashgan qismi tildagi yazvalarni va giper gipertitik stomatitlarni ko'rishimiz mumkin ikkilamchi morfologik elementlar qaloq pufakcha eroziya yoki yarani qurigan eksudati rangi eksodat xarakteriga bog'liq odatda lab qizil xoshyasida yoki uni atrofida joylashadi yoriq to'qima elastikligini yo'qolishi natijasida yuzaga keladigan chiziqsimon defekt ko'proq og'iz burchaklarida va lab qizil xoshyasida uchraydi absess yering bilan to'lgan bo'shliqli hosila atrofiya qishliq qavatini yupqalashib ketish natijasida hosil bo'luvchi hosila pigmentatsiya yallig'lanish o'rnida qolgan to'qima rangining o'zgarishi og'iz bo'shlig'i shilliq qavatini şikesləniş shikastlanish turi shikastlanishi o'tkir qisqa muddat ichida kuchli mexanik ta'sir yoki surunkali uzoq vaqt davomida kuchli bo'lmagan taassurot bo'lishi mumkin o'tkir mexanik shikastlanish turmushda ishlab chiqarishda yoki stomatolog stomatologning davolash vaqtidagi ehtiyotsizligi natijasida kelib chiqishi mumkin shikastlanish shilliq parda butunligi buzilishi ochiq jarohat va uni butunligini saqlanishi gematomalar bilan ketishi natijasida yuzaga keladi gematoma shilliq qavatga zarb ta'siri yoki uni tishlab olish ta'sirida kelib chiqishi mumkin to'qima orasiga qon quyilib shu sohada og'riq seziladi og'riq 1-3 kunda yo'qolib o'rnida qoramtir ko'kish tusdagi gematoma shakllanadi epiteli shikastlanganda og'riqli shilinish eroziya paydo bo'lib uni atrofidagi xususiy shishilliq qavati infiltratsiya va chegaralangan yallig'lanish belgilari paydo bo'ladi agarda shu soha qayta shikastlanmasa u tezda epitelizatsiyalanadi og'riq kuchli bo'lgan hollarda mahalliy og'riq qoldiruvchi vositalardan xususan lidokain trimikain anestezinlar eritmalar gel surtmalar holida ishlatish mumkin ikkilamchi infeksiyani oldini olish maqsadida og'izga antiseptiklar lizatin fratsilin va boshqalar bilan ishlov berish maqsadga muvofiq undan tashqari epitelizatsiyani tezlashtiradigan vositalar qo'llaniladi <türk> eslatib o'tamiz ushbu video buxoro davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakultetining besh yuz yigirma uchinchi guruh tolibi ismoilov muhammad tomonidan tayyorlandi va ushbu videoni tayyorlashda yaqindan yordam bergan buxoro davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakulteti o'qituvchisi rajabov otabek asrorovichga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz e'tiboringiz uchun rahmat